Yettita soching kal qildirasan, tushundingmi? Yarashmaydi bunaqa erkak kishi. Привет! Очень вкусный тойпа. Kim bu? Kim bu? Men bilmayman dedi. Kim biladi? Men qayerdan bilay o'zidan so'rang kimligini. Kitobi devichka. Я не девочка, я Хотын. Kim u xotini? Ismati Xotini. Ana, dada Zokirda ham. Jim o'tir. Ey, qizim, siz ozgina adashayotgan bo'lishingiz mumkin. Qizim, men Ismat aka, qanaqa qizim? Manga 50 yosh, biza baravar. 20 yil oldin Moskva, Sankt-Peterburg, Lyubov eslolmadingizmi? Kim bu dada? Ha? Bizlar o'ylamadingizmi? Xotiningiz bor ekan, bizlardan sir tutib nima qilyapsiz? endi bacham shu payt Moskvaga ishlasha borgandik-da, yoshdik. Endi aqlimiz yetmagan-da. Qo'ying, bizlar o'ylamagan bo'lsangiz ham onam o'ylash kerak-da, onam nima deymiz hozir? Endi 1-2 kun yoshirib bir joyda onangga aytma bacham, iltimos. Jiyanim qani mana? Jiyanim aka olib keldim. Jiyan qanisa? Ismat, to'y yaqinmi yo? Ahaydan kishtaga to'y qilamiz.